Assalomu alaykum, hammaga kanalimga xush kelibsiz. Bugun men uy sharoitida qaymoq tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Slivki, ya'ni tortlar uchun kremlarga ishlatiladigan qaymoq. Ko'pchilik so'rashadi, slivki topolmaymiz deb, shuning uchun tayyorlab ko'rsatdim buni. Bizaga faqat sut bilan sariyog' kerak bo'ladi. Sariyog' 82%li, sut 3%li. Ikkalasi birga bir miqdorda qo'shiladi, teng. 200 ml sut, 200 gram sariyog'. Sariyog'imiz xona haroratida bo'lishi kerak, sovuq bo'lishi kerak emas. Ikkalasini aralashtirib, solib, tagini past qilib qo'yamiz. Qaynash darajasiga yetkaziladi, qaynab ketishi kerak emas. Ko'tarilib chiqishi bilan, ozgina qaynashi bilan birdan olinadi. Mana shu videoda ko'ringandek. Sutimiz tayyor bo'lgandan keyin olib, sovutmasdan issiq holatida idishimizga sovalamiz. Bizaga blender kerak bo'ladi. Agar blender bo'lmaganlar, mikser ishlatishlari ham mumkin, faqat sal uzoqroq vaqt qorishtirish kerak bo'ladi. Men blender ishlatdim. Bunda yaxshi qorishib ketadi. Qopqog'ini yopib qo'yamiz tokka. Mana shunaqa sariyog' ustida suti pastda ajralib turadi. Shu ikkalasi bir-biri bilan yaxshi birikib qorishib ketishi kerak. 5-6 minut davomida men aralashtirdim. Agar mikserda qilinadigan bo'lsa, 10-15 minut davomida aralashtiriladi. Agar yetarli aralashtirmasak, bizga xohlagan natija bermaydi. Sariyog' alohida, sut alohida bo'lib qotib qoladi. Shuning uchun yetarli uzoqroq vaqt bo'lsa ham yetarlicha aralashtirib olish kerak bo'ladi. Tayyor bo'ldi. Endi buni olib, toza bironta idishimizga solib, sovutgichga qo'yib qo'yamiz. 8-10 soat davomida turish kerak. Qancha uzoq tursa shuncha yaxshi. Kechqurun tayyorlab qo'yilsa, ertalab olinsa undan ham yaxshi bo'ladi. Men kechqurun tayyorlab, ertalab oldim. Mana tayyor bo'ldi. Ustida hozir ko'rsataman. Shunaqa quyuq bo'lib qaymoqlari yig'ilib turadi. Endi buni mikser bilan yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Shakar yoki saxrni pudra solib ham ko'pirtirsa ham bo'ladi. Qattiq krem hosil bo'ladi. Bundan 35-38%li qaymoq chiqadi. Agar sariyog'imizni men birga bir soldim, teng miqdorda 200 ml sutga 130 gram sariyog' solib qilinsa ham sal foizi kamroq qaymoq chiqadi. Keyin o'sha 200 ml sutga 100 gram sariyog' solib qilinsa ham bo'ladi. Unda ham sal yumshoqroq qaymoq chiqadi, lekin tortlarga, kremlarga ishlatsa bo'ladi. Bu men tayyorlaganimdan bemalol gul chiqarish ham mumkin. Formasini yaxshi ushlaydi. Mana tayyor bo'ldi, ko'pirtirib bo'ldim. Mikserni past tezligida ko'pirtiriladi. Keyin shu joyda men gul chiqargan joyim videoga tushiryapman deb o'ylabman, lekin tushmay qopti. Buning uchun uzr. Gul chiqargan edim. Ko'rsatish uchun faqat. Mana tayyor bo'lgan holati. Formasini yaxshi ushlaydi, qattiq gul bo'lib chiqadi. Tayyorlab ko'ring. Bu menimcha o'sha slivka topolmaydiganlar uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman. Kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.